Xo'roz sotiladi. Shalpang tozasi. 17 oylik bo'lib qoldi. 16-17 oylik. Bekorchilari bor. Arzonchi emas. Xudo xolasa tengi bo'lsa tengiga ham qo'yib beriladi. 4 kilo oshiqroq, 4 kilo, 4 kilo 100 shunaqa atrofida. 4,5 kiloda o'ynaydi. 4,5 kilo, 4,5 kiloni pastidagi xo'rozga qo'yib beriladi tengiga. Xo'roz ishonchli, bekorchilari ham bor. Xotirjam qo'yib ham berilaveradi. Dadilroq ko'rib olaman deganlarga. Sog'lom. Bolada yurgan, o'ynashga vaqtimiz bo'lmadi. Sinab olaman deganlarga mana qo'yib ko'rib olaverasizlar, tengini olib kelib bemalol. Xo'rozni garantiyasi o'sha tengini olib kelib qo'yib olish garantiyasi bilan sotamiz. Ishonchli narsa, xudo xolasa uyaltirib qo'ymaydi. Bekorchilari ham bor.